Qish tabiatning eng go'zal fasllaridan biridir. Yurtimizdagi kumush qish bugun yakunlandi. Havo sovishi bilan aholi kommunal xizmatlari bilan bog'liq muammolarga uchrashi mumkin. Ularni bartaraf etishda esa xizmat qilayotganlar mehnati tahsinga loyiq. 16 fevral kuni yurtimizda kuzatilgan qattiq shamol sabab nafaqat xonadonlarning tom qismi balki ko'plab elektr tarmoqlarining uzilishi ham kuzatildi. Muxbirimiz Chingiz Norqulov shu sabab vafot etgan xodim haqida so'z yuritadi. Paxtaosh tumani tadbirkor mahallasi kelgan elektromontyor aynan mana shu tayanchning yiqilish oqibatida halok bo'lgan. Tungi smenani qabul qilgandan so'ng dispetcherga aholi tomonidan murojaat tushgan, shu tayanch og'nab yotibdi, elektr energiyasini ta'minlash bo'yicha murojaat kelib tushgan. TCB guruhi tezkor chiquvchi brigadasini jo'natgan. Dispetcher Bobo qolib Sunnat va Balat Bunyodlar shu ish joyiga kelgan. Haqiqatan ham og'nab yotganini ko'rgandan keyin bitta tayanchdan birinchi liniyani uzgan bir tomonini, shundan so'ng Bobo qolib Sunnat 64 ga chiqib ketib, o'zaman degan paytda yiqilgan tayanch bilan qo'shildi. Halokat sabab tarmoqdagi ikkita chirib qulagan simyog'ochlar yangisiga almashtirilgan. Nechinchi yillarda qo'yilgan mana shu simyog'ochlar? 67 yillarda qo'yilgan mana shuni qo'yilgan. Ashyo eski simyog'ochlar nechta qolgan tuman hisobida? Bor 200 ga yaqin bo'lsa kerak. Nevaralarini ulg'aytirib, endigina baxt kamolini ko'raman degan onaxon bugun farzandini suratiga qarab, ko'zlariga yosh olmoqda. Endi ishlab yuruvdi, lekin hamma narsani bilaydi u bolam. Bilmasam nima bo'lib qoldi. Shu shamoldan bo'ldi-da u. Shu kuni yomon shamol bo'ldi-ku. Sirba unib ketibdi-da. Oldin ham tok urgan vaqtlari, bir mazasi bo'lgan vaqtlari bo'lganmidi? Yo'q, uni eslayolmayman unday bo'lgan. Tok urib kelganini eslayolmayman. Yaman ehtiyotkor edi. Mutaxassislarning aytishicha, yer yuzida ikki soha xodimlarining xatosini to'g'irlash mumkin emas. Birinchisi sapyorlar bo'lsa, ikkinchisi elektr sohasi xodimlari hisoblanishar ekan. Bu kun Chingiz Norqulov, Rustam Ibragimov, Samarqand.